Zudlik bilan sotiladi. Qurilishi tugallanmagan joy. To'rtko'l tuman markazida bo'ladi. Ibn Sino mahallasi, Ibn Sino ko'chasida bo'ladi. Горячий точка dan zudlik bilan sotiladi. Ko'rdingizmi? Bosib beraverasiz, xudo xohlasa. Красавчик ni like bosasdan shunday горячий точка dan joy qarab bergan yaqinlaringizga tashlab qo'yasizlar. Xo'p, ina bu ses bo'ladi orqa tarafi. 10 metre, 15 metr bo'ladi endi. Shu 1,5 sotik, undan ko'proq shunday bo'ladi buni. Dokumenti 100% toza, dokumenti turar bo'ladi buni. Kelib ko'rib olaverasiz. Ikki tashlab solasizmi? Bu yerlar горячий точка bo'ladi. Xo'p, yana bu yerda texnikum yana. Texnikum yonidan giradon ko'cha bor shu yerda o'zi. O'zining главный ko'cha bor. Shuni yonidan kirganingizdan chap aylanasiz. Yana o'sha joy bo'ladi. Yana bu yerda tex solib qo'yibdilar. Ko'chani boshida aptek bor, горячий точка ber. Masalan, birinchi etajini bir tex pexmi, do'kon atib, yuqorini uy atsangiz ham bo'ladi buni. Yana shunga moslashgan. Dokumenti turar axir mana. Xudo xohlasa yana zo'r место. Endi yo'l bu yana. Aholi yashab o'tirgan punkt bu. Bu aholi yashab o'tiribdi bu yana. Xo'p, kelib ko'rib, ustida shapatlashamiz xudo xohlasa. Bahasidan keladigan bo'lsak, bahasini necha so'm degan obunachilarimiz uchun bahasidan bir shokolad bo'ladi. 100 ming aytilib turibdi, aytilgan bahasi aytilmaydi. Qaytib gach beriladi xudo xohlasa. Yana shunday. Yana bu yandan xudo xohlasa ozroq narsangizni cho'zsangiz ham bo'ladi yana shu. Zudlik bilan sotiladi yana. Pastda nomer qoldiraman, bemalol telefon etib, kelib ko'raverasizlar, ustidan shappat tursanglar, xudo xohlasa kelishib qaytib beramiz. Aytdim-ku, bunda 10 metr, 10 metrdan ham ziyod, bunda kapitali, bundan ham 15 metr, 15 dan ham sal ziyodroq. Chamada o'lchab ko'rdik odam bilan. Shunday, garaj точка da. 100 ming aytilib turibdi, qaytib kelishib beramiz, xudo xohlasa ustidan shappat tursanglar. Zudlik bilan bosib beradigan yerindasiz inshaalloh. To'g'ri, главный ko'cha bu. Yana. Nima solsangiz ham zo'r bu yerda. Tex solib qo'yibdi odamlar, bu yerda aptek bor, yana do'konlar bor. Bemalol siz ham ishlataman desangiz, zo'r точка xudo xohlasa bosib beradigan yerindasiz jigarlar. Inshaalloh. Pastda nomer qoldiraman, bemalol bog'lanasiz. Dokumenti 100% toza, dokument turadi. Notariusda sanab bering pulni inshaalloh.